بسم الله الرحمن الرحيم تورتنچ باب فعيلة يفعلو بابنا مثالجة ينا بيتا مثال واسعة يسعو سعة معناسة kengaymoq, sig'dirmoq ma'nosida. Bu yerda bitta o'zgarish bor. Nima uchun aynan misol vovga ikkita misol keltirilyapti deyilsa, agar mana shu bobni muzorisini lom yoki ayn barobarida xalqum harflaridan biri kelsa, doimo birinchi harf tushirib yuboriladi. Shunga ko'ra yasau bo'lib qoldi. Yausau emas. Bu yerdagi vovni ketishiga sabab mana bu yerda ayn harfini kelishi sabab bo'lyapti. Tuslanishi wasi'a yasau wasi'un mawsu'un lam yasa la yasau sa ليسع لا تسع موسع ميساع أوسع بلان تجد خاجانا تسلانش يقار داجي فيلار كابا تسلانا ده